Assalomu alaykum barchaga. Hozir sizlar bilan Toshkentdagi Germaniya elchixonasining rasmiy sahifasidan Weiterbildung uchun termin olishni o'rganamiz. Buning uchun Google Chrome'ga kiramiz. Xo'sh, poyishga beramiz Deutsche Botschaft Toshkent. Xo'sh, mana birinchisi chiqib keldi, Deutsche Botschaft Toshkent. Ustiga bosamiz. Yana bosamiz Deutsche Botschaft Toshkentga. Va ko'rib turibsizki, rasmiy sahifasi veb-saytida turibmiz. Konsulning o'zini rasmi ham turibdi. Xo'sh, pastroqqa tushamiz. Pastroqqa tushsak, mana kontakt, Terminvereinbarung yoki Öffnungszeiten vaqtlari. Xo'sh, bizga mana Terminvereinbarung ustiga bosishimiz kerak. Ustiga bosamiz. Endi pastroqqa tushamiz. Pastroqqa tushsak, mana ketma-ketlikda Aktualis, Schengen viza va natsional viza turibdi. Biz natsional viza ustiga bosamiz. Bilasizlar, Weiterbildung uchun natsional viza olinadi. Xo'sh, ustiga bosdik. Endi bu yerda jирный harflar bilan Terminvergabesystem turibdi va vizametrik turibdi. Biz Terminvergabesystem ustiga bosamiz. Mana ko'rib turibsizlar, bu yerda ikkita kirish turibdi. Xo'sh, birinchisi Weiterbildung uchun va FSJ uchun, ikkinchisi Fachkraft yoki oila birlashtirish, Blue Card, stipendium uchun. Biz hozir Weiterbildung uchun termin olishga harakat qilamiz. Shuning uchun birinchisiga bosamiz biz. Xo'sh, birinchisini ko'ryapsizlar, Weiter. Xo'sh, birinchi Weiterni bosdik. Endi pastda o'ng tomonda Neuer termin turibdi, eng pastda o'ng tomonda. Shu Neuer termin ustiga yana bitta bosamiz. Xo'sh, Warteliste, mana termin Warteliste für Nationalvisa zum Praktikum oder Freiwillige Dienst. Endi bu yerga shaxsiy ma'lumotlarni kiritib chiqamiz. Xo'sh, birinchi navbatda Nachname, familiyangiz, Vorname, ismingiz, email, yana Wiederholen, yana qayta yozish shu emailni e'tibor bilan yozasiz, harflari tushib qolmasin. Chunki ariza yuborganingizdan keyin sizga javob xati shu emailga keladi. Xo'sh, Passnummer, Geburtsdatum, Telefonnummer, Aufenthaltszweck in Deutschland. Xo'sh, ustiga bosamiz. Praktika. Bizga hozir Weiterbildung shu praktika va amaliyot turibdi. Mana shu praktikani belgilaymiz. Pastda Freiwillige Dienst, bu volontyor uchun, FSJ uchun. Biz hozir Weiterbildung mana praktikum ustiga bosamiz. Mana praktikum chiqadi o'zi avtomatik. Pastga Datum der gewünschten Einreise nach Deutschland. Endi bu yerga taxminiy sanani yozsangiz bo'ladi, chunki ko'pchilik Fairtracksiz Weiterbildungga terminga ariza topshiradi, chunki juda ham kech termin berilgani sababliga. Xo'sh, shuning uchun taxminiy yaqinroq sanani belgilab qo'yasizlar. Agar Fairtrack qo'lingizda bo'lsa, Fairtrackga ish boshlash sanasiga qarab turib, shu sanani kiritasizlar bu yerga. Xo'sh, agar Vorratszustimmung bo'lsa, oxirida Vorratszustimmunglar bo'lsa, bu yerga galochka qo'yib ketasizlar. Termin sanasi ham ertaroq beriladi, где-то 3 haftada beriladi. Bu 90% holatlarda sizlarda bo'lmaydi, lekin agar bo'lsa ham ish beruvchi buni sizlarga ogohlantiradi borligi to'g'risida. Xo'sh, keyingi navbatda Neues Bild laden. Mana bu ko'rinib ko'rinmas harflarni pastga terib chiqasizlar. Xo'sh, M, G, 5, E, A, D bu albatta hammada har xil bo'ladi, o'zgarib turadi bu. Xo'sh, pastda Speichern. Speichernni bosasizlar, o'sha avtomatik ariza topshirgan bo'lasizlar. Emaillarga shu где-то 2-3 minut ichida sizlarga xabar keladi. Siz shunaqa dastur orqali, sayt orqali ariza topshirdingiz. Biz sizga
termin kunini o'zimiz belgilab xabar jo'natamiz. Xabar kelganda sizlarga может 2 oy, может 3 oy, 4 oy, 5 oylab kutyapti odamlar. Kuzatib turasizlar, emaillarni qarab turasizlar. Kelganda tasdiqlash kerak 3 kun ichida. O'sha tasdiqlab yuborsanglar, shu bilan email aktiv holatda qoladi. Hammaga rahmat, salomat bo'lasizlar. Hozircha shu.